Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun biz Toshkent shahri Olmazor tumani Oxinboyevga keldik. Orientalis Makro mana shu ko'rib turgan haybatlik uchastkamiz 10 sotidan iborat bo'lgan uchastkamiz oshkoroq ekan. Shu uchastkani bugun ko'rsatamiz. Mana atroflarni ko'rib turibsiz. Bu yangi mahalla, yangi mahallamiz. Mana yo'llar hali asfalt qilinmagan chunki hamma atroflarimiz supurishga ketyapti. Bu yerda ikkita darvozamiz bor. İkkita darvoza mana devorlarning balandligi 5 metr atrofida balandda qilingan. Ben uyunu doluk korsatamam ve canımızdaki canımızı ham korsatıp otamam. Bu uyumuz halal mehnat yani peşin tezige kurulgen uyu. Saval ile aldığından cevap verip koymam. Komentarda yaşadı. Halal kurulgen bunu kadar uyu kurup olmayıdır. Bunu hem ahırda korsatıp otamız. Bismillahirrahmanirrahim. Ben havlumuzda içkere kısmı. Darımızda konu ettirgenimizde. Bu taşkarda kuhne var. Kuhnenin orunda, yani yaz kuhne kısa boladı. Sular, gazlar, hemen nasıl optik kuhne, kanalizasyalar, gaz ve turbalarımız. Yukarıda ise, ne dedi, bitiş kuşun cevap kaldırırken. Halımız umumi görünüşü. Aşkarıdan, yani içkari tamamdan. Bir de, yani hacet kona kılınken. Yani bu hacet konamız. Yani bir konadan Azalni aytib o'tamiz, bu haqiqiy o'zbekona qilingan. O'zbekona. Bu yerda katol qismi. Katol qismi. Bu katolimiz 1000 kvadratdan oshiqroq maydonni qish vaqtida ham issiq berishi qodir. 1000 kvadratdan oshiq juda ham yuqori nimadagi sifatdagi texnologiyalar ishlatilgan. Uchastkamiz 4 uruvindan iborat. Tor uruvindan iborat. Bu yerda ham bitta xonamiz bor. Bu onalar uchun qilingan tavsiya xona alohida san uzuli bilan. Bu asosiy kirish eshigimiz. Bu yerda esa podvalga tushadigan joyimiz. Podvalni oxirida ko'rsatib o'taman. Demak, biz xonadan ichiga tashrif buyuramiz. Bu xonadagi asosiy eshigimiz, bu plastik eshik bo'lgan, ikki qanotli, juda ham sifatlisi. Bismillahirrohmanirrohim. Mana kirganimizda kattagina hol. Bunumuz korpusu. Bu yerda xonalar uchun qilingan xona. Qariyalar uchun qilingan ekan. Mana bu esa sanuzeli alohida. Xatolar juda ham baland qilingan. Xonamiz o'ng tarafida yuqori ko'tarilgan zina qilingan. Bu yerda birinchi yonimizdagi xona bu kuxna. Kuxnaning mebellari hammasi so'nggi rusumdagi esa qilingan ekan. Hoffman kompaniyasi tegishli texnikada ishlatilgan. Kuhni mebellarni ko'rib turibmiz, juda ham sifatli, juda ham chiroyli. Pollarimiz tarkib, patologlarimiz gips kartondan, oynik romlarimiz esa plastik romlar ishlatilgan. Kuhni mebellar juda ham sifatli mebellar, o'zingizlar ko'rasizlar. Eng so'nggi rusumdagisi. Bu yerda alohida derazalar o'rnatilgan ekan. Yukarıda kandalımız. Eşiklerimiz sıfatlı MDF eşikler. Onlar ise tarket. Bu joyda zalımız var. Mehmonxona. Mehmonxona juda kattagina xona qilingan. Mana yukarıdaki acayip kandalı ko'rdingiz. Xonalarimiz juda ham yorug'. Quyosh juda ham zo'r tushar ekan har bir xonaga. Mana zalimiz ko'rib tursa, zal taxminan 50 kvadratdan oshiq joyni tashkil etadi har bir zalimiz. Uyning bahosi 480 ming dollar. Videoni oxirigacha ko'rib olsangiz, hammasi ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu to'rimizda xona, bu spaniya, spaniyaga kira olmadik. Xonada vakillari buni ko'rsatmay qo'ya qoldi deyishdi. Xo'p. Bu yoqda sanuzel qilingan hojatxona, yuvinish xonasi. Ben videonu boshida aytib o'tdim. Xonadan o'zbekona shaklda qilingan, ya'ni o'zbeklar uchun, musulmonlar uchun o'ylab qilingan dedim. Bizada yevro uchastkalarda bilamizki, har bir spaniyada o'zini san o'zili bo'ladi, lekin bu yerda san o'zillarini spaniyadan tashqarida qilingan ekan. Ya'ni dinga ham shu ma'qul deyshyapti. Endi har bir narsa o'z haqiqati bo'lganda, xonadan vakillari o'zini haqiqatlari bor. Videoga o'z fikringizni kommentariyada qoldiring, agar shu fikrga nima deysiz?
Xo'p. Bu yerda shkaf qilib qo'ysak bo'ladi. Shkaf qilib, keraksiz buyumlarni qo'yib qo'ysak bo'lar ekan. Juda ham anchagina joyimiz bor. Foydalansak bo'ladi. Bu yuqoriga ko'tariladigan. Biz endi yuqoriga ko'tarilamiz. Ha, to'g'rida. Ajoyib kartinani ko'ramiz devorda. Chizilgan kartina. Bu yerda ham kattagina xol bor. Pollarimiz to'qib qolingan. Bu kattagina xol. Bu to'qib qol. Sistemasi boshqariladigan. Eshik ham shu yerda. Bu yerda spaniya deyishadi. Bu ham kattagina xona, zaldan. Ba'zi bir zallarni katta desak ham bo'ladi. Xonalarimiz aytib o'tganimizda juda ham yorug'. Xohlasangiz mana biz hozir pardani ko'tarib ko'ramiz. Quyosh juda ham zo'r tushar ekan xonalarimizga. Quyoshimizni tushishimasi. Uylarimiz issiqqina turibdi. Qish kunlarida ham quyoshning taxtidan bahraman bo'lsak bo'ladi. Bu yerda balkonimiz ham bor. Bu balkondan biz hovlini ko'rishimiz bo'ladi. Hovlining yuqoridan ko'rinishi. Darvozaxonaga aytib o'tish kerak edi, esimdan chiqib qoldi. Bemalol ikki hafta mashina sig'adi. Tashqarida ham joylarimiz yetarlicha. Mana bu to'g'ridagi xonalar esa sanuzel xonasi. Sanuzel xonasi. Unitaz, umuvalik. Hammasi qo'yilgan. BD qo'yish imkoniyati ham bor. Alohida santexnik ishlar qilib qo'yilgan ekan. Bu esa vanna komnata. Yuvinish xonasi. Korpus bor. Kafelar anatomik kafelar qilingan. Eng sifatli kafelar qo'yilgan ekan. Aboylarimiz ham oxirgi shu 2020-yildagi rusum bo'lgan aboylar qo'yilgan ekan do'stlar. Bu yerda zalimiz, bu zaldan hali biror bir marta foydalanishmagan. Xonadan 2016-yil qurilib, 2020-yil va shu holatga kelgan. 2020-yil fevral oyida ko'chib kelishyapti. Agar hisoblaydigan bo'lsak, endi 1 yildan oshdi ko'chib kelganlarga. Bu yerda ham ikkita deraza rom o'rnatilgan, xonalarimiz juda ham yorug'. Quyoshimiz ham zo'r tushib turibdi. Buni ham e'tibordan chetda qoldirmaysizlar. Albatta videomizga har bir videoni ostiga like bosib, kommentariyada fikringizni qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim. Ha, bu yerda bolalar xonasi, mana bu qizlar xonasi. Qizlar xonasi ham kattagina deraza rom o'rnatilgan. Alyumin batareyasi uzunidan qo'yilgan. Anatomik abudan foydalanilgan do'stlar. Korpuslar. Televizor o'sha fotda qoldirilgan. Hammasi mujassam. Yana bir ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Agar xohlovchilar bo'lsa, har bir spanni o'zini san o'zil uchun nimalar o'rindiq, nima deydi, kanalizatsiya o'rinlar qoldirib ketilgan. Xohlasangiz kelajakda sanuzel qilib olsangiz bo'ladi, lekin bular o'zlari sanuzel xohlashmagan ekan. Xo'p. Bu esa bolalar xonasi, o'g'il bolalar xonasi. Aslida bu xona kuxna uchun mo'ljallangan ekan. Mana shu joyda kattagina shaxta o'tgan. Shu mana bu turbamiz o'rnidan issiq suv, sovuq suv hammasi kelgan, kanalizatsiyalar, korpuslar. Aboylar ham o'zicha qilingan. Ya'ni kuxnaga moslab qilingan ekan. Endi biz yuqori qavatga ko'tarilamiz. Uyimiz 4 o'rindan iborat. 3 etaj plus podval. Ya'ni 4 o'rindan iborat bo'ladi. Kvadrat metrlari hammasi ekranda yozilgan, xonalar soni. Mana katta yana prostorasi, ya'ni xol. Juda ham katta, bemalol katta tadbirlarni uyingizda o'tkazsangiz ham bo'ladi. To'g'rida spalni. Mana bu to'rimizni to'pi pol boshqaruv qismi. Spalimiz bu ham zal desak bo'ladi. Bu yerda ham ikkita katta deraza va forchka deraza romida foydalanilgan. Televizor uchun xonada qoldirilgan.
Bu yerde kuhnu için joy qilingan ekan, gaz olib qo'yilgan, santexnik ishlar qilingan. Deriza pochkalar qo'yilgan. Tirqishlar gazni qilandik. Suv kanalizatsiya, issiq suv, sovuq suv. Bu yerda namoz o'qish uchun alohida xona qilingan ekan. Ibodat qilishar kerak xonada. Juda ham chiroyli qilingan do'stlar. Alohida deriza romi o'rnatilgan. Bu yerlar to'qib ol, buni batareyadan ko'rmayapmiz. Do'stlar, uyimizni to'liq tanishtirishga harakat qildim. Endi hovlining ikkinchi qismi tarafi bor. Aynan shu uy barpo bo'lish uchun aynan o'sha joydan daromad qilish kerak ekan. Tikuv sexlari bor, uni ham ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha bo'ling. Va kommentariyada o'zingiz qoldiring ekranda. Xonadon vakillarining nomerlari turibdi. Bemalol telefon qilib, aynan shu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Uyning bahosi 480 ming dollar, 10 sotuvdan oshiqroq. Yer uchastkasi bor. To'liq, ya'ni ichkari ishlar tugatilgan, faqat tashqi fasadida ishlar qolgan. Aynan yangi xonadonlar kelib, o'zi xohlagan deb tashqi fasadni bitkazib oladilar. Biz yana hovliga qaytib chiqyapmiz. Biz mana hovliga qaytib chiqdik, endi podvalni ko'rsatib o'tamiz. Podvalimiz juda ham katta joyda egallagan. Bu yerda keraksiz, kerakli bo'lgan buyumlarni qo'ysak bo'ladi. To'g'rida ham xonamiz bor, bu yerda sifat o'rnida foydalanishar ekan. Bu tarafda ham, ya'ni hovlining narigi qo'shimcha bino tarafidan kirish eshigimiz bor ekan. Mana shu podval bo'lsa. Endi biz asosiy daromad olib keladigan seximizga o'tamiz. Uni ham to'liq tanishtirishga harakat qilamiz. Aynan bu hovlidan qo'shni seximizga o'tsak bo'ladi. Alohida eshigimiz bor. Qo'shimcha buni turingi va tashqarida asosiy darvozasi bor. Biz tashqarida darvozadan kirib olamiz. Asosiy darvozamiz. Bu yerda ham qo'ng'iroqlarimiz qo'yilgan, zvonoklar. Bismillahirrohmanirrohim. Bu seximiz, bu yerda tikuv sexlari. Yana bir taklif, xohlasangiz uyni sotib olib, sexni qoldirsangiz bo'ladi. Yo'q, xohlamasangiz, hammasini sotib olsangiz ham bo'ladi. Bu yerda tashqarida hojatxona, alohida suv kranlari, qo'l yuvish qilingan to'g'rida kuhna. Bu sexdagi ishchilarga alohida kuhna qilingan. Kuhnada ba'zi sharoitlar bor, aristol o'rnatilgan. Aristol o'rnatilgan. Bu yerda esa qorovulxona, qorovulxona yopiq. Mana bu to'g'rida esa ofis, ya'ni boshlig'imiz xonasi. Boshlig'imiz xonasi bu. Alyuminiy profil bilan xona bo'lib qo'yilgan ekan. Do'stlar, bu seximiz. Aynan shu sex orqasidan xonadon vakillari shu imoratlarni ko'tarishgan. Mana savollarga javob beramiz. Ko'pchilik halol pulga qurilmagan degan savollarni berishadi. Bu sizlarning savolingizga javob. Toshkentda tadbirkorlik qilsangiz, albatta bundan ham yaxshiroq uylarni qurish imkoniyatiga egasiz. Bu yerda xonalarimiz bor, sixlatlarimiz bor ekan. Seximizni umumiy ko'rinishi. Ishchilar hozir tashqarida turishdi. Men sumka olay deb ularga iltimos qildim. Bu yerda ham mashinkamiz bor, qurilma. Bu qurilmada ham qandaydir ish faoliyatini bajarsa kerak. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan joyim shu edi do'stlar. Albatta videoga like bosing, kommentariya o'z fikringizni qoldiring. Sizlar bilan men, Azizjon Tursunov, Toshkent, Olmazor tumani, Oxun Boboyev. Arin terimiz makroyadan. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ekran oldida ko'rishga xayr do'stlar.